Assalomu alaykum hurmatli qush ishqibozlari. Bugun men sizlarga bir ajoyib питомник ni, katta питомник ni обзор qilmoqchiman. Bu yerda har xil turdagi qushlar boqiladi. Sharoitlariga, qushlar holatiga o'zlaringiz baho berasizlar. Videoni oxirigacha ko'rib turib, bu joy qayerda joylashganini toping. Necha juft qush ko'rsatilganini ham toping. Shunga qadar sizlarga sovg'amiz bor. Ko'rib tomosha qiling, juda ham ajoyib joy. Qushxonani sizlarga обзор qilib o'tay. Bu yoqdan quyosh tushadi. Oldin salafonidan to'sib qo'yadi, akvalaryatorlar qo'yilgan. Qushlar chiqib turadi. Keyin mana qush valerni orqa tarafida ham mana shunaqa yo'lak bor. Bu yerga гнездо ilinadida, гнездо dan keyin bolalarini, boshqalarini tomosha qilib, ko'rib tursa, nazorat qilib tursa bo'ladi. Qushxonani uzunligi, mana yerda valerni uzunligi 1,60, 1,70 santimetr. Nariga yana bitta shunaqa xuddi shunaqa joy bor. U yerda valerlari katta. Bu yerda mana ожерелий lar, rozella, hozir yangi chiqqan turidan golden, kakariklar bu yerda. Setkalari ham anaqa заказ ni qalin setkadan yasalgan, chiroyli yasalgan, sharoitlari zo'r. Bu yerda ham ожерелий, sariq ожерелий, bu yoqda oq ожерелий, juda ham chiroyli ranglari. Penanti beradi. Bu ham chiroyli rangidan qaranglar. Ko'z tegmasin, mashalloh deb kommentariyaga yozib qo'yinglar, ko'z tegmasin. Bu yerda сливоголовый, молодой пара lar. Bu yoqda ham молодой, сливоголовый. Chiroyli qushlar mana. Bu yerda ананасовый фарфоровый. Juda ham chiroyli rang, ko'z tegmasin, mashalloh. Barakasini bersin. Bu mana shu qushlar hozir молодой. Hali bir tulab kilodan chiqqanda undan ham chiroyli rangga kiradi. Bu питомник imizni hali yarmiga yetib kelmadik. Rozella. Lutina rozella. Bu yoqda o'zimizni baqira oratinkalar hammasi tuxumda ekan hozir. Tuxumda bolasi bor. Mana yerdagi пара ni men o'zim olib ketyapman. O, yerda valerda turibdi, hozir ko'rsataman. Bu yerdan qush oldik hozir. Bu пара lar hammasi tuxumda. Aratinkalar mana tuxumda. Ko'z tegmasin, mashalloh, zo'r ishlaydi. Bu ham tuxumda. Mana qarang go'zalligini. Go'zalligiga baho bering. Mashalloh, deb niyat qilganlar kommentariyaga o'zlarining fikrlarini yozib qoldiringlar. Juda ham ajoyib chiroyli joy. Oq ожерелий. Aratinkani yanday turi, bu hozir ko'rsatganim. Bu солнечный aratinka. Солнечный aratinka. Bu yoqda mana bu oq ожерелий ni biz olib keldik hozir. Bularga berdik. Yanidagi moda o'zlarida bor ekan. Senati rozella. Juda ham chiroyli. Bu ham sariq ожерелий. Qushlar bahor bilan ishlagan, hozir hammasi yozda damda. Bu yerda qushlar bir mavsum ishlatiladi. Buni qishin yozi ishlatib, buni unaqa qilinmaydi. Bir mavsum, erta bahor bir partiya ishlaydi, bo'ladi. Shu bilan damda. Bu yoqda ожерелий lar, o'zimiz yashil ожерелий, sariq ожерелий, kalitalar bular. Kalitani ham juda chiroyli цвет i, sarig'i hamda yashili. Pinantiviy razmerlar, ожерелий, sariq ожерелий, yashil ожерелий lar bular. Biz olgan qushlarimizni ham bir ko'rsatib o'tay. Mana aratinka yanday chiroyli turidan. Фарфоровый. Общий volyerimizni mana orqa tomondagi gnezdo iladigan joyi. Uzun. Agar sharoitlaring bo'lsa, mana shunaqa volyer qurishni tavsiya qilaman. Qaranglar. Bu yog'ida gnezdo ilinadi hamda tuxumlar nazorat qilinadi. Bu yog'ida oldidan ovqatini berib, o'zingiz ozuqasini berib tomosha qilasiz. Quyosh nuri ham mana bu yerdan xotirjam tushib beradi. Hozir tashqarilarini ham ko'rsataman. Manzara, sharoit, qushlarga e'tibor, hammasi cho'tki. Orzu qiladigan darajada. Lekin kommentariya yozib qo'llab-quvvatlab qo'yinglar, juda ajoyib chiroyli. Keyinchalik ham shu yerga kelib sizlarga obzor qilishimiz uchun ozgina motivatsiya berib yuboringlar. Videoga albatta like bosib, o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Hozir tashqarini ko'rsatamiz. Juda chiroyli joy. Mana tashqaridagi joylar, hozir qushlar yo'q, bo'sh bu yer. Mana hozir ko'rsatgan joyimiz bu yoq. Bu yoq tashqaridagi joylar. Bu yerga ham juda chiroyli sharoit qilingan, qaranglar. 1.20 qanotli, anaqasi eni qanotligi 2 metr atrofida. Bu yerda oldin qush bo'lgan, hozir yo'q. O'rtada boshqa biznesga kirib, bu yerda qushlarni yo'qotilgan. O'zi qaragani ham sharoit bo'lmayotganligi uchun. Mana hozir ko'rsatgan joyimiz bu tomon, daraxtlar salqini yetarli, oldindagi anaqa devorga qilingan joylar. Bu yoqda ham hozir ko'rsatganimizga o'xshagan oldi yo'lakli katta valerlar bu yoq. Mana. Qishda ham boqsa bo'laveradigan, sal quyosh nuri tushadi. Hamma yoq qushxona bu yerda, ko'z tegmasin, mashalloh. Barakasini bersin, qilyap turgan ishlarini, boqyap turgan qushlariga fayz baraka bersin, ko'paysin. Videoda uzganim yo'q, mana ko'rib kelyapsizlar. Qanchalik uzunligini, qanchalik qushxona ko'pligini tasavvurlarga sig'dirib qo'yaman. Mana bu yer ham, mana qushxona bu ham, mana. Qush biznesi o'zi juda katta biznes. Uni ichiga kirib, bir ikki qushlarni ko'paytirib sotgan odam juda yaxshi biladi. Hozir ichkarini ham ko'rsatamiz. U yoqda ham joy bor mana. Bu yoqda katta qushlar asosan, jako, kakadu, shunaqa qushlar boqilgan. Ichkarida ham hozir необычный ranglari bor. Sizlar internetda ham ko'rmagan qushlaring bor, hozir ko'rsatamiz. Hozir mana bag'dagi valerga kirib ketyapmiz. Ustozimiz bilan. Endi bu yerda boshqacha obzor qilamiz. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu yer valerning uzunligi 240. Katta. Mana bu tomoni qushlarga gnezdo ilinadi, qushlar nazorat qilinadi. Bu yog'ida ham xuddi shunaqa joy. Mana bu joyga gnezdo ilinadi, oldidan quyosh tushadi, o'rtada yo'lak bor. O'rtaga gnezdo qilingan, gnezdoni bir-birini cho'qimasligi uchun o'rtada zazori bor. Bu yoqda endi ajoyib ranglari bor, apalinlar. Bu kichik balandroq, kattaroq qushlarni boqishga mo'ljallangan. Sog'lom yuradi qushlar, tabaqa uchib, juda chiroyli. Quyoshni ko'rib turibsizlar. Quyosh bir mahal obedgacha tushadi bu yerga. Quyosh nuriga ham yetarli. Havoni sirkulyatsiyasi ham juda ham ajoyib. Havo aynalishi, tuxumlar urug'lanishi, tuxumni ichidan jo'jalar chiqishi juda ham ajoyib holatda. Mana qushlarimiz ajrayli bolalari bilan turibdi. Bu yerda sariq ajrayliga oq ajrayli jiplangan. Bu yerda ham shunaqa. Mana bu yerda o'rtasini to'sib qo'yishgan, bir-birini cho'qimaslik uchun, bir-birini qizg'onmaslik uchun, keyin parani buzganda bir-birini ko'rmaslik uchun to'sib qo'yilgan. Apalinni qaranglar, juda ham chiroyli rangi. Mashalloh, ko'z tegmasin. Ajralini krimino opalin deydi bizda. Uchani juda chiroyli rangi, qarang. Mashalloh. Judayam katta yeri, judayam ajoyib. Bunaqa joyda, katta joyda qush boqsangiz, qushlari sog'lom yuradi hamda gavda qo'yadi. Katta-katta chiqadi bolalari ham. Hozir sizlarga yana bir ko'rsatib o'taman. Mana shu joyda sotiladigan maladoylari bor. Videoda ko'rsatib o'taman ularni ham. Ular ham sotiladi. Shunaqa joyda katta bo'lgan qushlar olsalar, sizlar ham baraka topasizlar. Qushlar yeri katta chiqadi. Jigarlar mana bu yerda rozovый груд modaga mana bunaqa pepel nar qo'shilgan. Bolani ajoyib beradi. Bolasini ham videosini qo'yib ketaman mana shu yerga. Bu yoqda ham oqqa sariq ajralligi, krimino apalinlar, mana juda ham chiroyli qushlar. Bu yoqda ham kriminoga oq qo'shilgan. Bu yoqda kobaltga galovoy ajralligi jiplangan. Bu yoqda ham kriminolar juda ham chiroyli ranglari. Bu yoqda Aleksandrskiy. Mana hozirgi bundan oldin ko'rsatganimda pepel rangiga pepel ajralligiga rozovый груd moda jiplangan. Mana buni bolasini ko'ringlar, mana endi nima deyapti bu? Qayda bor endi mana shunaqa ajoyib ranglari? Mana bolani beryapti. Xuddi shunaqa sariq bola ham bergan. Mana ko'rib turibsizlar, xuddi mana shuni o'zi, lekin tanaqasi tanasi sariq. Sariq ajralligiga o'xshab chiqqan, bu juda ham boshqacha chiqqan, oldin hech qayerda ko'rmagan bo'lsangiz kerak. Oq ajralligi. Aleksandr bolalarini qarang. Aleksandrning bolalarini qaranglar, kattaligini. Mashalloh. Mana bu bolalar qaranglar. Ota-onasidan ham katta ekan, qarang. Jumladan farqlamasangiz farqlab bo'lmaydi. Ota-onasidan ham, mana otasidan ham, onasidan ham berib chiqqanda. Mana shu qushlar sotiladi. Bolalari faqat. Bir 30 tacha bor, hozir ularni ham ko'rsatib o'tamiz, bolalarini ham. Bu yerda mana hozirgi aytganimdek, mutassani mashalloh juda ham chiroyli rangi. Mana buni ko'ringlar, seleksiya qilingan. Seleksiya qilib olingan ajoyib chiroyli rangi. Rozovый grupga pepel ajralligidan chiqib turib, ularni qoni sariqqa jiplangan. Sariqqa jiplangandan keyin mana bunaqa bola bergan. Mana mashalloh. Mana nima deyapti? Mana mutassa. Ko'p yillik mehnatlarni mahsulida bu. Bir yil ichida bo'lib qolmaydi bu. 1-2 yilda chiqqan qush emas. Bu shundan chiqqan bolasini sariqqa qo'shib, uni keyin yana qonini bozib, boshqa qilib chiqarilgan qush. Ko'ryapsizlarmi? Gavda ham katta chiqqan, yurish chiqqan. Boshi qizil, oldida kalsolari ham Aleksandrnikiga o'xshagan keng, katta kalso. Shunaqa qilib chiqarilgan mana Aleksandrning bolalari juda yirik, katta. Mana shu maladoylari sotiladi mana jigarlar. Mana shu maladoylari sotiladi. Bu yerda ham ajraligi, sariq ajraligi. Oqqa yashil jiplangan. Bu yoqda oqlar, apalillar. Bu yoqda asosan mana shu qatorda ajraligi kalchatli turlari. Aleksandrlar bor, ajraligilar bor, bir 30 tachagin inqasi bor, valer bor. Valerda aytib o'tdim, orasi ochiq, bir-birini qushlar to'qimaydi, ancha uzoqlikda joylashgan. Katta joyda yurganiga qushlar qaranglar, tinimligini, katta chiroyli. Sariq ajrayliklar. Mana Aleksandrni qaranglar kattaligini. Mashalloh. Aleksandr. Bu yoqda ham ajrayligi. Mana bu joyda keyin ko'rsataman, bu yerda jako, kakadu boqiladi mana. Alohida joy qilingan bu yerga. Haligi odamlar kirolmaydi, qush bezovta bo'lolmaydi. Quyosh nuri ham, sirkulyatsiya ham yetarli darajada. Joy sharoit bo'lsa, oldini sal ochiqroq qilib, havo aylanadigan sharoit qilinsa, o'zlaringga yaxshi. Qushlarni tuxum qo'yganda tuxumni ichida bola rivojlanishiga juda ham katta foyda beradi sirkulyatsiya, havo aylanishi. Bu juda ham kerakli narsa qushga u. Hamma yo'g'ini dimlab, qorong'i qilib yo podvalga qush qo'ysangiz, qushdan yaxshi effekt ololmaysiz. Bu pitomnikda qushlar bir yilda bir marta bolalatiladi. Shuning uchun qushlarni ko'rib turibsizlar, hammasi sog'lom, yirik hamda soni ko'p. 4 ta 5 tadan bolalar chiqadi. Sababi yozi bilan kuchukka to'lib, fevral oyida bolalatiladi. Bu yoqda o'sha gnezdo uylarning tuxumlarni nazorat qiladigan joy. Aleksandr Maladoylar. Bu yoqda ham quyosh nuri bu tomondan tushadi. Bu yoqda ham shu 30 ta 20 ta bor. Bu yerda mana Aleksandrni maladoylari bor ekan. Sotiladi. Hammasi yirik-yirik, katta-katta chiqqan, sog'lom. Bu yoqda ham mana oyoqda turibdi. Bu yerda Finat, narida mana Aleksandrlar bolalari sotiladi. Aloqaga chiqsalang, o'zimiz chiroyli qilib maladoydan qilib beramiz. Finat raziyalloh. Mana bu yerda Finatning bolalari ham bor. Narx to'g'ri kelsa, oladiganlar bo'lsa qidiriladi. Finat raziyallohning bolalari. Bu yerda Aleksandr, mana qaranglar, mashalloh buni kattalagan. Mana. Mana Aleksandrlar. Aleksandrskiy popugaylar. Bu yerda Finantoviy mutassa. Raziyalloh Finant yonidagi mutassaga juflangan. Ajoyib ranglari bor Finantlarda ham, bu yerda ham mana. Mana go'zallari. Mana Finant. Quvozlari bormi Finantni? Yozib qo'yinglar kommentariyaga. Mana bu yerda qaranglar, mana Finantni juda ham ajoyib svetlar. Mana Finantni raziyalloh. Bunaqa ranglarini ko'rganmisizlar O'zbekistonda? Shular O'zbekistonda oshirilib, pitomnikda katta bo'ladigan qushlar. Розовый грудь. Mana Aleksandrskiy popugaylar, maladoylari bilan. Mana shu Aleksandrskiy maladoylar sotiladi bir 30 tacha bor. Bu yoqda ham mana Aleksandrskiy maladoylar. Hammasi yirik. Mana qaranglar, взрослыйga o'xshaydi. Qaranglar kattaligini. Mana. Shular maladoy, взрослый qush emas. Shu bu yilgi maladoy mana. Yirikligini qaranglar. Bu yoqda mana oilaviy turishibdi. Ota-onasi hamda bolasi. Bu yoqda ham Aleksandrskiy popugayda maladoylari bular ham. Mana katta-katta yirik-yirik chiqqan sog'lom qushlar. Ajraylilar, maladoylar, finantlar, oq ajraylilar, mutassalar, apalillar. Mana shu kriminal apalin bilan oqdan chiqqanligi uchun rangi ham o'zi boshqacha bo'lib turibdi. Bu yoqda ham ajrayli maladoylar, sariqlar, bitta voyennisi bor. Bular ham sotiladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu yoqda ham ajrayli maladoylar bor. Sotiladi. Kriminal apalin bilan oq, sariq. Shu bu yerga молодой lar mana. Bu yoqda oqlar. Oq ajralgan молодой lar. Bu yoqda sariq bilan oqlar. Bular местный qushlar, o'zimizning qushlar, chetdan kelmagan. Bu yerda ham oq ajralgan, sariq ajralgan. Bu yerda ham mana oq va sariq hamda kobalt rangdagi ajralganlar, kriminal apalin. Bu yoqda katta para. Sariq moda, sariq nar, oq moda. Bu yoqda finan, ajralganlar. Bu yoqda ham ajralganlar. Bu yoqda ham juda chiroyli qushlar bor. Aleksandrskiy bitta bolasi bilan para, bolasi sotiladi. Bu yerda ham Aleksandrskiy popugaylar, Aleksandrskiy. Aleksandrskiyni qaranglar yirik-ligini. Mashalloh. Ko'z juda ham yirik. Shularning bolalari sotiladi. Videoda ko'rsatib o'tdim. Mana Aleksandrni. Mana Aleksandr mana yirik. Mana bu yerda mana bolalari, shu qushlarning bolasi juda ham katta yirik chiqqan. Mana. Mana. Bu yerda para bolasi. Hozirgilar bolalari narigi tarafda ko'rsatdim. Bu yerda ota-onasi bilan turibdi. Mana bu yerda ham mana ota-onasi bilan общий 30 ta oshiqroq Aleksandrskiy молодой imiz bor. Bir dona Varatishkovый nar bor. O'zimizda ishlagan, bolalagan. Moda bo'lsa olamiz yoki nar sotiladi. Juda ham chiroyli, yirik, sog'lom qush. Hurmatli qush ishqibozlari, mana bu yerda питомник da sotiladigan qushlarni obzor qilib beraman. Hammasi sotiladi, aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda asosan ajralgan sariq, oq hamda kriminal, kobalt voyenniy ranglari bor hamda Aleksandrlarimiz bor. Videoda oxirigacha ko'rsangiz hammasini ko'rsatib o'tamiz. Telefon nomerida yozib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Namanganda, kelishilgan holatda chiqarib beriladi. Iloji boricha optim sotamiz. Hammasini oladigan odam bo'lsa, kelishtirib chiroyli narxga beriladi. Oq hamda sariq ajralgan молодой lar. Bu yoqda kobalt hamda sariq, oq ajralganlar. Mana shu valerda mana shu valerda turgan o'zimizda chiqqan местный молодой lar hammasi. Mana bu yerda ham ko'rsatib o'taman mana. Bu tomonda ham bormi? Bu yoqda ham oq va sariq ajralganlar. Bu yilgi bo'ladi, ha? Oq ajralgan молодой lar. Mana qaranglar, gavdalari, kesimlari chiroyli. Narigi tomonda ko'rsatdim. Ko'rmagan bo'lsangiz YouTube'ga kirib Diyor TV kanalida ko'rishingiz mumkin. Va katta paralar ham ishlagan. Bu yerda kriminal apalin hamda oq sariq ajralgan молодой lar. Shular bu yil erta bahor fevralda chiqqan qushlar. Bu yerda ham oq, sariq, bitta voyenniy gibrid. Ota-onasini ko'rsatib o'tamiz buni ham. Bu yerda oq ajralganlar. Mana. Oq ajralganlar. Общий 30 ta bor, oq, sariq, kriminal palinlar. Bu yerda Aleksandrskiy popugaylar mana. Ular ham qaranglar katta yirikligini. Mashalloh, ko'z tegmas. Mana. Aleksandrdan. Katta keng joyda uchib yuribdi. Sotiladi bular ham. Bu oilaviy. Aleksandrskiy molodoylar. Bu yoqda ham mana sariq, Aleksandrskiy molodoylar bor. Xullas, 30 ta Aleksandr bor, mana otasi. Otasi juda ham yirik. Mana yonidagi otasi bilan teng bolasi. Agar qushlar yoqadigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, molodoylaridan sotiladi.